Hayot yo'llari insonni qaysi manzil tomon yo'naltirishini bilmas ekan. Menimcha har bir inson yaxshi ko'rib turmush qurgan afzal. Ko'pchilik singari men ham ota-onamni ro'yiga qarshi chiqolmadim. Va o'zim xohlamagan, o'zim sevmagan tog'amning o'g'liga turmushga uzatildim. Xullas. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Biz shunday qarorga keldik. Sizlar nima deysizlar? Aka. Ochig'i biz kutmagandik. Sen gapimni ikki qilmaysan, bilaman. Sizchi? Siz nima deysiz, kuyov? Endi ozgina vaqt kerak-da. Biz o'zaro maslahatlashaylik. Shu paytgacha dadamiz gapirgan gaplarni maslahatlashmagansiz. Bunaqa gap gapirmang. Hozir bilasizmi, gap qarindosh urug'chilikni mustahkamlash to'g'risida. Nimaga o'ylanasiz? Begona bo'lsam ekan surishtirsangiz. Xursand bo'lishingiz kerak, xursand. Xursandman. Voy, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Va alaykum assalom, lobar. Yaxshimisan? Rahmat. Tog'a, o'zingiz yaxshimisiz? Qanday mehmon keldi desam, sizlar ekansizlar-da. Ha, biz kelmasak, siz bormaysiz-da, Lobarxon. Maktabni yaxshi tamomlab oldingizmi, oyim qiz? Ha. O'zing tuzugimsan? Maktabni ham tamomlabsan? Biz seni ko'rib ketaylik deb keldik. Tog'a, sizni shunaqa yaxshi ko'radilar-ki, og'zlaridan bol tomib gapiradilar siz haqingizda. Bugun attestatimni oldim. Tibbiyot kollejiga topshirmoqchiman. Qani? Bir ko'ringlikchi attestatingni. Dugonamning sumkasida qolib ketibdi. Ishga yetganimda esimga tushib qoldi. Voy, odam ham shunaqa xardam xayol bo'ladimi? Nimalar deyapsan o'zingchi? Axir Robar zehn bo'yicha chempion-ku. Qizim, choy damlab kelgin. Xo'p, bo'ladi. Shoshiltirma. Dunyodagi eng yaxshi o'qish men aytgan o'qish bo'ladi. Qo'y o'sha mettexnikumini, xo'pmi? Qaysi o'qish? U yerda men direktorman. Siz? Pensiyadasiz-ku?
Endi ishlamaysiz deb o'ylagandim. O'zi qaysi o'qish? Ma, choy damlab kel, bo'la qol qizim. Bo'ldi. Xo'boyjon, uyga kir. Qani, olinglar aka. Xo'p. O'zimdan yeb ko'ring. Oling. Здравствуйте, в эфире правовая программа «Вести», дежурная часть. С вами Татьяна Петрова. Срочное сообщение. Вчера ночью в одном из частных домов города Симферополь, Республики Крым, обнаружены трупы матери и ее ребенка. Женщине приблизительно 25 лет, а ребенку 5. По словам оперативников, прибывших на место преступления, они были застрелены. При этом следов ограбления не обнаружено. Лобер, кулаксон. Xullas, tog'ing bilan kinoying bekorga kelishmagan. Kelmaganlarga ancha bo'lgandi. Kinoying bilan yarashib olgandirsiz. Qarindoshlik rishtalari uzilmasin deyishganda. To'g'ri. Qarindoshlik rishtalarini bog'lashmoqchi. Lekin boshqa ip bilan bog'lashmoqchi. Qanaqa ip? Ular seni kelin qilishmoqchi. Oy. Meni? Kimga? Kimga bo'lardi? Sanjariyada. Sanjar akaga? Hazillashyapsizmi, oyi? Lobar. Hozir hazillashadigan vaqt emas, qizim. Sanjar akani o'z akamdek ko'raman-u? Albatta yo'q degandirsiz. Shundaymi, oyi? Nega demaysiz? Bir dakika. Otur. Oshna og'aynlarni hammasiga aytib qo'yganman. Uyaltirib qo'ymanglar. Xo'pmi? To'yni tezlashtiramiz. Unim yo'q, bunim yo'q deb bahona qilmanglar, xo'pmi? Hech narsaga kerak emas. O'zimiz yetarli. Nega tayyor bo'lmaydi? Hamma narsasi bor bularni. Bitta qizni sarpo suruqsiz uzatmasalar kerak, Qarxon Zarifa. Qani? Qizim, hali Toshkentdagi do'konlarga ham borishimiz kerak. Nega? O'zimizda ham yaxshi do'konlar bor-ku. U yoqqa ham, bu yoqqa ham borib ko'ramiz. Xo'p. Xolajon, shoshilmasdan ko'ravering. Chiroyli ekan. Bundan ham chiroyliklari bor. Kelinlarga hozir mana bunaqasidan olishyapti. Kelin bola shu qizmini? Ha. Yaxshi. Mana bunaqalari ham bor. Shu tepadagini ko'rsating. Qara. Qara lobar, chiroyli ekan. Qani? Mana, marhamat. Lobar. Qani? Zinnura, dugonajon. Yaxshimisan? Bormisan? Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir kelaman, oyi. Bir daqiqa. Qop ketmagin, tezroq kel. Xo'p. Uzoqqa ketib qolma. Xo'p, xo'p. Shundan ham bir kiyimli beraymi? Mayli. Yaxshi. Seni bilaman. Bekorga fikringdan qaytmagansan. Yuragim bir narsani sezyapti.
İş qilib yolg'on bo'lsin. Fikrimdan qaytmadim. O'qishimni bekor qilishdi. Kim bekor qildi? Turmushga chiqyapman, Zinora. Men ham shunday deb o'ylagandim. Lekin yolg'on deb umid qilgandim. Nahotki rost bo'lsa. Rost, o'qimayman. Hammasi tugadi. Nega janjal qilmading? Kim bilan? Kimga qarshi? Baribir ota-onangga aytishing kerak edi. Aytdim. Shu vaqtgacha tengini topib uylansa bo'lmasmidi? Mendan 10 yosh katta. Nega o'z qizingizga shuni ravo ko'ryapsiz? Qizim, baxt yoshda emas. Hammasini eshitgansiz, ko'rgansiz. To'ylarda mast ham o'sha, janjallashgan ham o'sha. Qimorvoz. Qarta o'ynarkan deb o'zingiz aytgansiz. Bilasan. Tog'ang katta ishlarda ishlagan. Yolg'izgina o'g'lini erkalatib katta qilgan. Hozir qimor o'ynamaydi. Ishini ham tashlaydi. Erki o'sgan bo'lsa, umrim bilan javob berishim kerakmi? Menda aybim nima? Uylangandan keyin quyilib qolar qizim. Tegmayman, oyi. Unday deb ajon qizim. Ota-onani lafsiz qilish yaxshi ish emas. Men ham odamman. Orzularim bor. Qizim. To'g'ini fe'li o'zingga ma'lum. Meni ham o'yladi. Qizim rozi bo'lmadi desam, kim degan odam bo'laman, qizim? Tushuntirsiz tushunadi-ku, oyi. Akamni so'nggi iltimosiga qanday yo'q deyman, qizim? Uzilayotgan rishtalarni oxirgisini uzma. Uying joying bo'ladi. Yeganing oldingda, kiyganing egningda. Axir yolg'izgina qizimga yomonlikni ravo ko'ramanmi, jon bolam? Lobar. Bizni desang, yo'q dema, bolam. Taqdirim shunaqa ekan. Ne chora? Qo'y. Kuyinma. Balki hammasi yaxshi bo'lib ketar. Olib keldingmi? Ha, tibbiyot kollejida birga o'qiymiz deb o'ylagandim. Afsuski, qiz bola taqdirini hamisha o'zi belgilamaydi. Mana. Bu meniki emas. Voy, adashibman. Narsalarni tashqi ko'rinishidan qanday farqlaysan, Lobar? O'rtoqjon, seni shu iste'dodingga rosa qoyil qolamanda. Bir qarashdan tanib olasan-a. Odamlarni ham bir qarashda farqlayman. Odam tirik mavjudot. Tiriklardan esa ertangdan o'zgaradi deya umid qilish mumkin. Mayli. Baxt tilayman, Lobar. Iroying baxtli bo'l. Supurga oyoq ostida nima qilyapti? Baqib yarim kechasi uxlamay o'tiribsan. Oy, senga gapiryapman.
Sanjar aka. Gaplasha olishimiz kerak. Nimalar gaplashasan? Balki ajrashmoqchidirsan. To'g'ri. Ne ichaman? Chekaman. Uyga faqat uxlagani kelaman. Men shunaqaman. Men bu uyga ajrashish uchun kelmaganman. Ortga yo'l yo'q. Bo'ldi, tushundim. Supurgini hovliga tashlaganingga qaraganda oyim bilan janjallashgansan. Yo'q. Sen janjallashishni bilmaysan. Sen gap eshitgansan. Yana o'sha eski gap. Boboy bilan mamashkaga nevara kerak. Qachongacha men aybdorman? Bo'ldi, qil. Bormayman shifokorga. Men sog'lomman. Ko'rmayapsanmi, sopasoqman. 3 yilda bo'lmasa 4 yilda bo'lar. Men ham shuni aytayapman. Lekin kasalga chiqib qolyapman. Shifokor ering ham kessin dedi. Ertaga boraylik, iltimos. Bir narsani tushunmayapman. Bir farzandlikni mendan ko'ryapsanmi? Yo'q. Er-xotin birga davolanishinglar kerak dedi. Nega tushunmaysiz? Bo'lgudek charchadim. Kelishim bilan boshimni qotirma. Sanjar aka. Uyqum kelyapti. Har xil bo'lmag'ir narsalar bilan miyam achitma. Qartayu. Dadam bilmasin. Faqat bir shart bilan. Shart. Qanaqa shart? Oddiy. Lekin ikkimiz uchun ham muhim shart. Men ketyapman. Bugun pastarg'omga mol olib borishim kerak. Shundaymi? Dadasi. Balki ataydan yolg'on gapirishgandir. Yo'q. Ular qaynatasi ekanimni bilishmaydi. Axir Sanjar qimorni tashlagan-ku. O'zing tushuntir. Ham kuyoving, ham jiyaning. Qimorni oxiri voy. Uylanganidan keyin tashlaganiga
Men ham ishongandim. Dadasi. Qizimni men baxtsiz qilib qo'ydim. Zarifa. Unday dema. Seni aybing yo'q. Keyin Lobar ham baxtsiz emas. Hali bu bizning ko'ngil bo'shligimiz qimmatga tushadiganga o'xshaydi. U yoqda farzandsizlik masalasi ham. Kayfiyati yo'q. Yana xafa qildingmi? Har doim hayotdan norozi. Bilmayman, bunga nima yetishmaydi. Nima yetishmasligini juda ham yaxshi bilasan. Shuni gapirgansan. Ozroq chidagin, baraka top ko'r. Odamlar 10 yilda farzand kutishadi. 10 yil kuta olmayman, dadasi. Sen qaynanamisan yo firavinmisan, ha? Kuta olmasmish. Ha bu hamma gap o'g'lingda bo'lsa-chi? Unga to'nkay verma. O'ylab gapiring. O'g'limiz soppa-sog'. Ha. Kecha ham alla mahalda keldi gandreylab. Men buni yoshida Moskvada ishlaganman. O'zingiz erkak qilib o'stirdingiz. Ursam urma dedingiz, so'ksam so'kma dedingiz. Esingizdan chiqib qoldimi? Ke bola. Assalomu alaykum. O'tir. Ol, ovqatingni yeb ol. Dada, puldan darak bormi? Qanaqa pul? Shu, puldaki pulda. Mana, ko'rdingmi? Buning mendan pensiyamni so'rayapti. Oylik olmagan. Shunga 1-2 so'm kerak bo'lsa, zaruratdan so'rayotgandir-da. Kecha kech kelding. Tinchlikmi? Ha, tug'ilgan kun bor edi. O'sha yerda edim. Seni og'aynlaring itini ham, bitini ham tug'ilgan kunni nishonlayveradimi? Ey, menga baribir, boru. Uning eshagini tug'ilgan kunini nishonlaydimi? Lekin aytib qo'yay. Yana bir marta qarta o'ynaganingni eshitsam, meni bolam qimor o'ynamayman deb qasam ichgan. Hoy. Bolajonim qasamida turadi. Xavotir olmang. Ey, senda hech kim so'ragani yo'q. Oyjon. Bugun shifokor chaqirganda. Maylim borsak? Borsak? Yana kim borish kerak? Ha. Meni ham ko'rikdan o'tkazishar ekan. Shunga borsam borib kela qolay. Juda jonga tegdi-da. Ha. Ayolni zo'ri, erni sho'ri. Ko'rdingizmi dadasi? Bu uyda hech kim o'zini kasalman demaydi. Bu uyda faqat boshqalar aybdor. Hadi bidirlayverma ertalabdan. Amin. Allah akbar. Bu uyda hamisha men yomonman. Xudo ko'tarsin. E'tibor berma. Malavir Moskvada ekan. Yigitlar aniqlashdi. Bruselga ketamizmi yoki Moskvaga? Albatta Moskvaga. Agar u o'ldirilsa, birinchi galda sendan shubhalanishadi. Bruselga ketaversak-chi? Bu yog'ini o'zim eplayman. Oilaviy muammolarimga aralashma, Zavur. Malavir ishi faqat menga tegishli. Xo'p. Ko'p keladigan joyi Grimao ko'chasi ekan. Grimao ko'chasida kazino yo'q. Restoran barga kelar ekan. Nomi Magdalena.
haqida boshqa gap bor. Ammo bu muhim emas. Qandaydir ahmoq restoranni Magdalena deb atagan ekan bu. Sen haqingda qartalarning orqasidan tanidigan benazir odam qimordan bekor ketdi deyishyapti. Narsalarning tashqi ko'rinishidan farqlashdi. Tengsiz emasman. Shunday iste'dodi borlar chiqadi. Lekin hammasini bitta qismat kutadi. Bir qarorga keldingmi? Urush. Grimao ko'chasidan boshlanadi. Barcha qimorvozlarga qarshi urush ochishdan nima foyda? Senga malaver kerak xolos. Hamma gap unda. Meni yo'qotadigan hech kimim yo'q. Hech narsam ham yo'q. Buni yaqin do'stim sifatida his eta olasan. Lekin boshingdan kechirmagansan. Boshingdan kechirmayam. Yaqin qarindosh ekansizlar. Shu ham sabab bo'lishi mumkin. Lekin boshqalarda ham uchrab turadi. Ikkingiz davolanishni bir vaqtda boshlasanglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Hozir dorilarni yozib beraman. Sizlarga maslahatim, Fransiyadan keltiriladigan mana bu dorilardan olib davolansanglar, juda ham yaxshi samara beradi. Faqat sal qimmatroq. Lekin foydasi rosa katta. Farmatsevtlar bilan shifokorlar o'rtasida kelishuv bor deb eshitganman. Sizga ishonsa bo'ladimi? Bu nima deganingiz? Qancha xarajat bo'ladi hammasi? Sanjar aka. Nima Sanjar aka? Pulimga kuyib qolmaymanmi? Bilishim kerak-ku. Birinchidan, menga sizni pulingiz kerak emas. Aldab pulingizni olmoqchi bo'lganimda boshqa kasbni tanlagan bo'lardim. Ikkinchidan, davolanish ixtiyoringiz. Farzand kerak bo'lsa, davolaning. Opa, erimga e'tibor qilmang. Ertalabdan biroz kayfiyatlar yo'q. Bu shamollashlar hayotingizni xavf ostiga qo'ymaydi ukam. Lekin kelajakni o'ylang. Ayolingizni o'ylang. Nega hamma narsa borib pulga taqalaveradi? Hamma narsa ixlosga borib taqaladi. Pul topiladigan narsa. Demak, xotinim ham, men ham kasalman, shunaqami? Istasangiz davolamasligingiz mumkin. Ammo 5 yil o'tadi, 6 yil o'tadi. Keyin bir umrga kech bo'ladi. O'ylab ko'ramiz. Ketdik. Bular meni ham kasalga chiqarib qo'ydi. Endi sen bilan bir oylab davolanishimiz kerakmi? Shunday qilmasak bo'lmaydi, Sanjar aka. Bularda dardi pul. Ko'rdim turibdi. Menda pul ham yo'q, vaqt ham yo'q. Dadamni zamoni allaqachon o'tib ketgan. Nega maishat parastlikdan boshqa narsani o'ylamaysiz? Sizda ham orzu-havas bormi? Siz ham shu ham inson-ku deb o'ylaysizmi? Bir marta menga qayishing. Boray. Qayoqqa? Ishlarim bor. Sen uyga ketaver. Ma yo'l kira. Ha, oğlum. Qayoqqa ketyapsan? Lobar opamni uyiga o'tib kelay dedi-da.
Çay içi aldın mı? Yok, o şehirde içerim, opam ne kadar? Ne makalasın, opayın iki de? Ha, uzum, soğundum, kurup geley. Soğun genimiş, menge kara. Üyge kırgın da, kimlerini almıştırıp, çay payını içip dur. Cüda soğunup gitken bu sen, opayını çakırtır hemen. Bar oğlum, kıra kal. Halige, hop. Asile kudayın, yubarar mıyken üyge kızıyım mı? Dadası, cüda canım getiydi şu kudam. Kızım bir çağıranı, kanını soru yaptı. Ahır, 3 yıl farzant görmezlik. Bir püşlüğü degeni masku dadası. Doktörüge baradı degendin. Ne makıldı, bağırdı mı doktörüge? Bugün barış gereğiydi. Hazır kongurak kılıp haber ol hemen. Elbette, haber ol. Hop. İşimde taşlap ketiyen ben de boylanma. Uyak da bir yerde ginenem kuprak pul topasan. Keyinçelik bari bir kaytamız. Nega o'ylanaman? Moskvaga ketishga o'zim ham qiziqyapman. Muhimi birga bo'lamiz. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Aha. Ozgina ishlab pul topay. Keyin o'zim seni Moskvani rosa aylantiraman. Mazza qilib tarixiy joylarni ko'rasan. Lobar. Oy. Zinnora. Dugonajon, yaxshimisan? O'zingmisan? Ha. Qalaysan? Yaxshi. To'yinga borgandim. Sen ise kemadin. Tanış, hocayınım Tagmat aka. Yaxshimisiz? Assalamu alaykum. Rahmat. Uchratganim yaxshi bo'ldi-da. Seni bir ko'rmoqchi edim. Vaqting bo'lsa gaplashib olardik. Xo'p. Siz pasport solga borib kelavering. Men dugonam bilan qahvaxonada bo'laman. Xo'p. Ma. Qo'ysiz-chi, pulim bor. Hammayla. Yaxshi o'tiringlar. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Ko'rinishing ajoyib. Sen ham. Yura qol bo'lmasa. Ketdik. Sinfdoshlarni ko'rib turasanmi? Ayrimlarini. Salom Shomil. Keza u. Albatta. Sendan oldin Moskvaga borib o'z xo'jasini kutib turadi. Poyezdda ketish haqidagi fikring menga yoqmayapti, Zavur. Bu yuk mashinasida ketadi. Men esa poyezdda ketaman. Restoran bar haqida yana nimalarni aniqlading? Malaver u yerda ko'ngil xushlik uchun hujra tashkil qilganga o'xshayapti. Qanaqa ko'ngil xushlik? Ehtimol nasha chekish uchun o'sha yerni tanlagandir. Odamim uni sheriklari bilan restoran bar yer to'rasida o'tirishini aytdi. Odaming kim? Restoran barda bir migrant ishlaydi. O'rta Osiyodan. Ishonchlimi? İşansız. Biz ondan malumatlarını aldap ol yapmız. Otishmak çiğ boladı deb ayta olmayman, Zavur. Joyni o'rganishim kerak. O'sha migrant seni ko'rmagan bo'lishi shart. Meni ko'rmagan. Vositachi orqali ma'lumot olaman. Agar bizni ko'rib qolsa, uni ham otib tashlaymiz. Hech qanday migrant o'ldirilmaydi. O'rtaga boshqa qurbonlarni qo'shma. Tushunarli. Seni klinikada ishlashingni bilmasdim. Yaqinda o'tgandim. To'yimdan oldin. Tagmat akam bugun bo'shatib oldilar. Nega? Chet elga ketyapmiz. Yevropaga emas, Rossiyaga. Ha. Baxtli bo'lsang bo'ldi.
Şunisi muhim. Hayoting haqida hammasini eshitdim, Lobar. O'zingda ham ayb bor. Ota-onamga qarshi bormayman deb kollejdan kechding. İçadigan yigitga turmushga chiqding. Qaynotang otdan tushsa ham egardan tushmaydigan eski zamon odami. Qaynonang erini amaldorligini qumsaydigan poshsha xonim. Ering esa dadasini pulini yeb o'rgangan, biror ishni eplolmaydigan janob hech kim. Turmushim haqida ko'p narsani bilarkansan. Quloq soldik onajon. Biz Moskvaga ketyapmiz. Tagmat akam avvalgi ish joyini yaqinida menga ham ish topganlar. Borganimdan keyin kvartira topib chaqirsam borasanmi? Birinchidan ruxsat berishmaydi. Ikkinchidan nima ish qilaman? Qo'limda hunarim yo'q. Buncha soddasan-a? Ruxsat deganlari yo so'rab, yo yalinib olinadi. Eringni ko'ndir. Davolanishga pul kerak ekan-de. Shuni bahona qil. Pul kerakligi kerak, lekin bir urinib ko'r. Balki eringni, qaynona qaynotangni ko'ndira olarsan? Qaydam. Menga qara, Lobar. Restoranda ishlay olasanmi? Qanaqa restoran? Oddiy restoran. Ilgari Tagmat akam o'sha yerda ishlagan ekanlar. Keyin supermarketga o'tib ketganlar. O'rinlariga bir do'stini joylashtirib qo'yganlar. Aytgan joying tinchmi? Tinch. Oyligi ham zo'r. Erimga aytib ko'ray. Ham erimni, ham qaynona qaynotamni ko'ndirish oson emas. Lekin eringni restoranga yaqinlashtirmaymiz. Nega? Tag'in ichib, kamomat qilib qo'ymasin.